xalqning qalbiga yo'l topishni istasang, avvalo uning tilini o'rgan degan ekan Pifagor. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va tengdoshlarim. Til o'rganamiz ko'rsatuvining galdagi soni yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ingliz tili darsimiz qanday o'tishiga juda ham qiziqayapman. Keling, yaxshisi ko'p gapirgandan ko'ra darsga kirsak. Ketdik. Good morning. Bugungi darsimizda present continuous mavzusini o'tamiz. Present continuous zamonini tushunish uchun bizga ba'zi bir kalit so'zlar kerak bo'ladi va ularni bilish foydadan xoli emas. Masalan, now. Hozir. At the moment. Ayni paytda. At present. Hozirda. These days. Shu kunlarda. Nowadays. U ham shu kunlarda, shu paytda. Present continuous mavzusini yana siz present progressive tarzida ham tanisiz. Lekin har ikkala holatda ham ular ayni bir narsa. Buning uchun eng oson struktura bu ko'zoynak strukturasi. G'alati. Lekin bu present continuous mavzusini tushunish uchun eng oson usul. Endi barchamiz ko'zoynak usulidagi strukturani ko'rib chiqamiz. Buning uchun eng oson usul ko'zoynak nechta qismdan tashkil topgan? Ikkita qismdan. Va present continuous gaplarning tarkibida ham ikkita asosiy tur va qismlar mavjud. Ular to be ning shakllari, fe'l va unga qo'shilishi shart bo'lgan ing ing qo'shimchasi. Ularning bittasi tushib qolgan taqdirda ham gapimiz to'g'ri bo'lmaydi. Va kelinglar birgalikda gap tushga harakat qilamiz. Gapimizning asosiy tashkil qiluvchilari bo'lgan subject va verbga present continuousda ko'zoynak qo'shimchalarini qo'shishni esdan chiqarmaymiz. Masalan, I am watching video now. The sun is shining now. Quyosh hozir charaqlayapti. U nur sochyapti gapini ingliz tilida to'g'ri tuzish uchun the sun is shining gapini the sun shining is xato. The sun is shine. Ingliz tili o'rganuvchilarga bir maslahatimiz. Ular o'ylashi mumkin, har qanday fe'lga ham ing qo'shimchasini qo'shish mumkin. Yo'q, aslo bunday emas. Xato. Lekin buning ham yo'li mavjud. Masalan, ingliz tilida ing qo'shimchasini olish taqiqlangan, ing qo'shimchasini ola olmaydigan fe'llar ham mavjud. Masalan, love. Yoki like. Yoqtirmoq. Sevmoq fe'llari. Ularga I like Mozart. Men Mozartni yaxshi ko'raman. Bu gap to'g'ri. I am loving Mozart. Men Mozartni juda sevib qolyapman. Gapida tarzida ishlatish mumkin emas. Bu xato. Lekin ba'zi bir shunday fe'llar borki, ularga ing-ni qo'shish hozirgi zamonaviy hayotimizda juda to'g'ri hisoblanadi. Masalan, like yoqtirmoq. Men hozir do'stimning rasmiga like bosyapman. I am liking my friend's photo. Davom qilamiz. Keyingi fe'limiz feel. His qilmoq fe'li. Bu fe'lni grammatik jihatdan ing ishtirokida his qilyapman shaklida ishlatish noto'g'ri. Bo'lsa ham biz buning yo'lini topdik. I'm feeling blue. Men o'zimni yomon his qilyapman shaklida ham ishlatish mumkin. Agarda biz o'zimizning hozirgi harakatimiz haqida, holatimiz haqida gapirsak. Love. Sevmoq fe'li. I love. Men sevaman. I don't love. Men sevmayman. Bu fe'lga grammatik jihatdan ing qo'shimchasini qo'shish juda ko'p xato bo'lsa ham, lekin buning iloji bor.
bilan buni McDonald's kompaniyasi allaqachon uddasidan chiqdi. Uning hattoki shioriga aylanib qolgan I'm loving it gapi butun dunyoga mashhur. Endi bu yerda love sevmoq fe'li yoqtirmoq, sevmoq, yaxshi ko'rmoq ma'nosidan tashqari men ovqatlanishdan zavq olaman. Men ovqatlanishni sevaman. Ma'nosida ishlatilgan. Ha-ha, xuddi shunday. Ha. Menda mashina bor. I have a car. Menda mashina bor. Men mashina egasiman. I'm having a car now. Menda aynan hozir mashina bor tarzida ishlatish unchalik ham to'g'ri emas. Chunki siz allaqachon mashina egasisiz va uning aynan hozir sizda borligini aytish ham muhim emas. Ammo we are having a party. Biz hozir bazimdamiz. Biz bazim tashkil qilganmiz. Bemalol kelishing mumkin. Marhamat, ma'nosidagi gaplarda ishlatishimiz mumkin. We are having a party. Present simple-da ishlatiladigan doimiy always har doim so'zimizni biz present continuous-da ham uchrashimiz mumkin. Lekin bu vaziyatda u bizning juda ham jahlimizga tegadigan, biz bezib ketgan holatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. For example, masalan, sen har doim kalitlaringni esdan chiqarib yurasan. You are always losing your keys. You are always losing your keys. Present continuous-da ko'rib o'tishimiz mumkin bo'lgan eng oxirgi jihat uning kelasi zamonga rejalashtirilgan rejali ishlar uchun ham ishlatila olishidir. Agarda siz biror bir harakatni oldindan rejalashtirgan bo'lsangiz yoki uning uchun qat'iy qaror qilgan bo'lsangiz, present continuous ishlatishimiz mumkin. Masalan, I am visiting to Rome. Men Rimga boryapman. Men Rimga sayohat qilyapman. Ma'nosida. Siz allaqachon Rim sayohatini buyurtma qilib bo'lgansiz va sizda chiptalar ham tayyor. Buning uchun eng ajoyib kunlardan birini ham tanlab qo'ygansiz. Bu vaziyatda biz present continuous-da kelasi zamonga rejalashtirilgan ishlar uchun ham ishlata olamiz. I am visiting Rome. Demak, present continuous haqida o'rganganlarimizni xulosalab olsak. Birinchidan, present continuous hozirgi davomiy zamon hisoblanib, u yordamida biz aynan hozir yoki shu kunlarda nimadir bilan bandligimizni yoki nimadir bilan umuman band emasligimizni aytishimiz mumkin. Masalan, I am reading now. Men hozir o'qiyapman. Or I am not reading now. Men hozir o'qimayapman. Yoki bo'lmasa, shu kunlarda men nimadir bilan mashg'ulman. I am learning English nowadays. Men hozirgi kunlarda ingliz tilini o'rganyapman. Bu juda yaxshi. Ikkinchidan, present continuous-da ing qo'shimchasini ola olmaydigan ba'zi bir fe'llar bor. Masalan, like, love, hate, see, have. Ularga ing qo'shimchasini qo'sha olmaymiz ba'zi bir holatlardan tashqari. Masalan, we are having a party. Biz bazm uyushtiryapmiz. Biz bazmdamiz. Bemalol kelishing mumkin. Uchinchidan, present continuous yordamida biz asabga tegadigan va bizga yoqimsiz his-tuyg'ular baxsh etadigan holatlar haqida gapirish uchun foydalanamiz. Buning uchun esa bizga always ravishi yordamga keladi. Masalan, you are always losing your keys. Har doim kalitlaring yo'qotib yurasanda. 4-chidan, present continuous yordamida biz kelasi zamon uchun yoki kelajak uchun qilgan rejalarimizni aytish uchun foydalanamiz. Masalan, I am flying to Rome.
Men Rimga uchib ketyapman. Demak, hurmatli tomoshabinlar, present continuous'da gap tuzish uchun bizga zarur bo'lgan gap strukturasi esingizda qoldimi? Albatta, bu ko'zoynaklar strukturasi. Ya'ni to be, verb, ing. Subject, to be, verb, ing. Ularning biror bittasi qolib ketgan taqdirda ham gapimiz xato bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr. Bye bye. Shuning bilan ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z poyoniga yetdi. Ingliz tili darsi sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman. Ko'rsatuvimizning keyingi sonigacha ko'rishguncha.